Assalomu alaykum, YouTube kuzatuvchilari, Vodiy qo'y bozori kanalimizning ashaddiy obunachilari, chorva ishqibozlari, qo'y ishqibozlari. Akalar, bugun hafta kunimizga shanba, 17 may 2025 yil. Съёмка larimiz Namangan viloyati, Namangan tumani arzonchilar, o'sha оптом chilar qishlog'i, Tepaqo'rg'on qishlog'idan olib boryapmiz. Xudo xohlasa, sizlarga qo'ldan kelgancha chiroyli qilib yoritib berishga harakat qilamiz. Kanalimizga obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib, bittadan layk bosib, qo'llab-quvvatlab turinglar. Xudo xohlasa, bunaqa arzon, toza narsalar kelganda ulgurib qoladigan bo'ladi shunda. Chunki biz videoni yuklashimizga sizlarga сообщение tarzida YouTube'ga kirishlaringga keladi. Xo'p, birinchi partiyamizga urg'ochimi, Jaloliddin? Hammasi tozalaridan, mana urg'ochini tozalaridan qo'chqor zo'rini qo'shib, bir chiroyli qilib bola olaman deb yurgan aka uka hoji bolaga tiniq variantlari. Mana, Xudo xohlasa. Xo'p, bugun o'sha Jaloliddinni xonadonlariga kelganmiz. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, aka ukalar, Xudo xohlasa, yaxshi qo'ylarimizni qo'ldan kelgancha ko'rsatib o'tamiz. Xudo xohlasa, necha partiya, Jaloliddin, bugungi? Xo'sh, 1 2 3 4 partiya. 4 4 partiya. partiya chiqadi. Qanaqalaridan bor, variantmi? Ha, hammasidan bor. Hammasidan bor, ha, Xudo Ha, xohlasa. yaxshi qo'chqorimiz ham bor. Qo'chqor bor, Qo'chqor ona bola ona bor, Bir zo'ridan. juft yaxshi kashtan bor, kashtanga ishqibozlarga 4 tishdan. Gap yo'q. Hurmatli obunachilar, oxirigacha ko'rib turaverasizlar. Qo'ylarni birinchi partiyaga mana to'qlarni, udorlardan ikki donasi, uch donasi barra shekilli, ha, Jaloliddin, ikki donasimi, ha? Yo'q, bular ishda mana ikkitasi barra, buni bilan mana shuni onasi. Kokilchasi bor bilan, ha. Hop, to'g'li varianti, mana qiziqqanlar bo'lsa, qanaqa variant, mana qaranglar, hamma tomoni kelgan. Разрез, горбонос, quloq voshlar ko'rib turibsizlar, keng, uzun quloq, haqiqiy toza narsalar. Mana ishqibozlari bo'lsa, сразу tirs deb bosib yuboradigan yer. Turgan puldan foyda yo'q. Sifatligini ko'paytiraman deganlarga bunga qo'chqorni bitta zo'rini qo'shib bolani olib, нормально biznes qilib foydalanaman degan aka-ukalarga yaxshi variant. O'sha Rossiyada, boshqa davlatlarda yurgan aka ukalarimizga ham qanaqa variant. Turgan puldan o'sha foyda yo'q. Olib qo'ying. Bu yoqqa kelganingizda ham tayyor biznes bo'lib qoladi o'zingizga. Xudo xohlasa. U yoqda ham soqqani qilasiz, bu yoqda ham qilib turaverasiz bemalol. O'sib turaveradi pullaringiz, Xudo xohlasa. Bir qur bola olsalang tekinga qoldi degani bu. Qo'chqor zo'rini qo'shib. Yaxshi qo'chqor modeli. Tekinga qoldi degani, hurmatli obunachilar. Xo'p, Jaloliddin, bularni endi yosh oyliklari qanaqa endi bularni? Xo'sh, Men uzoqroqdan ham ko'rsatyapti, hurmatli obunachilar. Hozir mana shu ikkitasi bor. Ikkita to'xli, Ikkita to'xli, katta ha. to'xli. Ha. Mana uchta bor. Sal Uchta. yoshroqlari. Ha, mana uchta yoshrog'i. Vo, qaranglar, vo, vo. Jonivor. Haqiqiy qaranglar, tiniq variantdan quloqlarni tashlab Mana turibdi. shunisi 3 oylik. Mana ikkitasi 4 oylikda o'tgan, mana. Mana ikkalasi 6 oylikda o'tgan. Endi narxini qanday alik qilamiz? Narx holatiga qarab alik qilaveramiz. Ikkita kattangiz to'xlini gaplashaylikchi. Ikkita katta to'g'ri 3 million 800 dan Toshkentga доставка qilib beraman. 3 million 800 ming so'mdan. Ikkovini ham baldoqchasi, tumorchasi bor ha bo'ynida mana. Ha, keyin mana uni men aytdimda ishdan yerda bor. U tushungan odam biladi. Bu chiqib ketadi hozir. Ha, men borgandan keyin uka, mana. U pishgandan keyin kichkina yoriladi, hurmatli obunachilar. O'sha sassiq asisi dori bor, shundan shuni quyib qo'ysalaring bo'ldi. Tasha yaqinlashmaydi oldiga. Yorilib o'zi chiqib ketadi. U. Hech qanaqa haligisi yo'q. Uni bilgan odam bilaveradi. Xo'p, aytib o'tib ketish kerak, lekin. Hurmatli obunachilar, mana qo'ylarni ko'ryapsizlar udorlaridan. Xo'p, Jaloliddin, buni xayrini qilib berasizmi, ozmas? Oddiy xayr qilib beraman hozir hali. Xudo xohlasa, ikkalasi ham yaxshi qo'ylar yeb ichishga beradi, kafolatini beraman. Joniga garantiya bermayman. Yo'q, joni o'zimizni ham jonimizga garantiya yo'q. Ha, u hech kim bilmaydi uni. Chunki lekin yedirib ichirib uyda pulni keyin sana berishaveradi, ko'rib qo'yda, bemalol, hurmatli obunachilar, ishonchli, bemalol tas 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 bosib yuboradigan yerda. Narxi 3 million 300 dan Toshkentga доставка qilib beraman shu uchalasini. Uchta yoshroq variantini, yoshroq varianti. uchta yoshroq variantini 3 million 300 ming so'mdan. O'zi ham bor mana shu. O'sha Qo'ylar ko'ringlar mana. Birga ketadi. Uzoqdan mana реально ko'rib turibsizlar, hurmatli obunachilar, buni belidan olib qo'ydi, uzaytirib, mana bunday qilib ko'rsatishni foydasi yo'q. Mana реально ko'rinadi. Ko'z bilan kelib ko'raman deganlarga lokatsiyani bir berib yuboraverasiz, сразу. Bemalol, hurmatli obunachilar, qolgan variantlari ham ko'p. Bu qo'ylar qaranglar. Rang boshlariga qaranglar, quloq boshlariga, bo'ynida tumorchalari bor, ayri dumba, hammasi mana kelgan, hamma yo'g'i kelgan. Tavsiya qiladigan varianti qo'chqorni udorini qo'shib, narmanni bola olib. Quloq ko'tarib turgan ko'rasiz, kallani O qaranglar, oq yuz jonivorlar, o qaranglar. Haqiqiy go'zalidan, zo'ridan boqaman, bolani olib ko'paytirib, narman foydalanaman degan obunachilarga tanaq variant. Iloji bo'lsa ko'z bilan kelib ko'ring, ulguralsangiz telefonlashib bemalol keling. Hurmatli obunachilar, qo'ylarni haqiqiy udorlari. Xo'p, keyingi partiyalarimizga o'tamiz. Ko'p so'zimiz ko'p, chunki partiyalarimiz ko'p ekan. Qiziqqanlar bo'lsa, sразу aloqa ochib ko'raverasizlar, obunachilar. Xo'p, hurmatli obunachilar, bitta qo'chqorni mana zoridan, oq yuzidan, mana haqiqiy formada turganidan quloqlar ko'ryapsizlar, quloqlar tashlab turib jonivor, haqiqiy quloqlari ham uzun, keng quloq, oyoq qo'llar baquvvatligini qaranglar, uzun variantidan. Mana qo'chqor so'raganlarga urug'likka garbonusni ham qaranglar. Garbonus bor qo'chqorda, razrez haqiqiy kelgan mana. O'ta tiniq variantidan mana. Formada turibdi qo'y. Semiz emasda, chunki qo'yga qo'shadigan holatda turibdi. Mana hurmatli obunachilar. Yeb ichishlarni so'ramasak ham bo'laveradi jonivorni. Xo'p, Jaloliddin, necha pulga berasiz buni? Hozir hali bu kimga? Bo'yi nechiga beramiz buni bo'yini? Bo'yini shu o'lchab ko'rsataylik, shuni. Farqi yo'q, o'lchab ko'rsatish kerak lekin. O'lchab ko'rsatib yuborgan ma'qul mana. Metr bor ekan. Xo'p, qani? Sarraz mana shu yerdan qo'yib olaylikchi. Yeb turgan mana chalig'itib turib 90 ga urib qo'yib, hurmatli obunachilar. 90 yoshi. Jaloliddin yoshini sразу ko'rsat. Aniq ko'rsating buni. Realni ko'rsatgan yaxshi. Ishqibozlari sразу yemiyapti mana. Qani jonivor, bu hali mayda ekan jonivor. Hali bu kichkina qo'zi ekan. Jonivor. Bu qaranglar, bo'yda hali kichkina qo'zi ekan. Bu xudo xolasa 1 metrdan o'tadi jonivor. Bu razrezga nechi berasizlar? Mana chizib qo'yilgan, kak chizib qo'yilgan. Tanaq variantda qo'ydi qaranglar. Mana haqiqiy go'zalidan. Ko'z bilan ko'ringlar, tamom. Ikki o'g'li ham butun ko'rib turibsizlar, oq yuz, haqiqiy go'zal holatda qo'chqor. Qo'shib bunga bolasini olib narman puldan sotaman deganlarga tanaq var. Jalol necha pulga beradi? Bo'ladigani, ketadigani. 6 200 ga beraman hozir hali. 6 200 000 so'm. Ha. Hurmatli obunachilar. Buni 6 200 ga Toshkentga da bu. Toshkentga dastavka qilib yetkazadi. Undan yog'i-chi? Undan yog'i to'g'risini aytsa 100 mingdan qo'shiladi, ochiq gap. Undan yog'i kelishilgan holda. Chunki hurmatli obunachilar, ko'p qo'yilmaydi. U yoqqa dastavka xizmati qimmatligi uchun ozgina, chunki qo'yda pashti qilmay qoladi. O'shaning uchun iloji yo'q. Kelishilgan holda lekin O'zbekiston bo'ylab yetkazib beriladi. Xudo xolasa mana qo'chqor zo'ridan olaman deganlarga bitta tanaq varianti. Mana odamini qo'liga tushib qolsa, hurmatli obunachilar, ancha qimmatga olib qo'yasizlar buni. Mana qo'chqorni hamma tomoni kelganda, chunki zoti bor narsa Qirg'iziston Bishkek qo'chqor. Birinchi sorti demaymiz, hurmatli obunachilar. Ikkinchi sorti, birinchi sort deyilmaydi buni, chunki bu ham ko'ryapsizlar, bo'yda o'zi 90 dur bo'lgan bo'yga. Yoshini ham ko'ryapsizlar. Hali mayda tishi, kichkina qo'zi bu hali. Xudo xolasa 1 metrdan o'tadigan varianti. Mana jonivor. Qiziqqanlar bo'lsa, sразу aloqa ochib ko'rasizlar. Shoshilib yuboradigan yer. Qo'yni ko'z bilan ko'ringlar. Qo'y o'ta tiniq varianti. Xo'p, keyin partiyalarimizga o'tamiz, kuzatib turinglar. Ona bola ketin bir kashtan soriga elitniga qiziqqanlarga ham yaxshilardan chiqar ekan. Xo'p, hurmatli obunachilar, ona bolani tozasiga ishqibozlariga bir dona mana haqiqiy tozasi, mana qaranglar, simjun varianti. Bolani qaranglar. O'ta go'zal berib yuborganda, mana qaranglar, qo'chqorni ham haqiqiy zo'r qo'shilgan ekan, quloqni qaranglar. Necha oylik bolasi Jaloliddin? Onasini qaranglar, onasini. Sifatidan mana zo'ridan ko'paytirib yuraman deganlarga ukalarga taniq variant. Urg'ochimi, qo'chqormi? Urg'ochi ekan bolasi jonivor mana. Sifatidan zo'ridan ko'paydi. Mana qaranglar. Mashalloh, quloqni qaranglar jonivor. Inasi ham toza narsa ekan, bolasi ham qaranglar. Haqiqiy taniq varianti. Ishqibozlariga hurmatli obunachilar, narxi ham yengil bo'lar ekan, xudo xolasa. Ha, bolasini qaranglar, qulog'i yerga tegib turibdi. Mana jonivor. Yana zo'ridan mana boqib, yana bunga qo'chqorni yana zo'ridan qo'shib qo'ysalar, xudo xohlasa sezonda bolani tiniq qilib, chiroyli qilib, bolani zo'r berar ekan, zo'r boqar ekan, sifatligi. Hop. Birinchi bolasi. Yeb ichishi yaxshi. Birinchisimi bu? Birinchisi. Birinchisi ekan, hurmatli obunachilar, bosib yuboradigan yerda jonivor. Qani, realni ko'rsataylikchi birinchisiga. Mana Nozir aka, Ya, echki. mana jonivor, shak, jonivor. Birinchi bolasi ekan, hurmatli obunachilar. Jaloliddin, narxini nechi pul qilib berasiz buni? Narxi bo'ladigani 5 million 500 ga Toshkentga доставка qilib beraman. 5,5 million so'mga. 5,5 million so'mga. U masalan Gap 6 yo'q, million, hurmatli 6 million obunachilar. qo'shib Haqiqiy qiziqqanlar bo'lsa, yaqinroqqa so'rasa, shayga o'zimizga. Qayerga o'tib beraman. O'tib beradigan yerda bor a. Ha, Bu bolani qaranglar, bu hazilakam emas, bu hurmatli obunachilar, mana qaranglar, tumshug'i oq, ko'zini qirg'alari oq, ko'ryapsizlar a? Bu qo'chqorni нарманный si qo'shilgan bunga. Haqiqiy tiniq varianti mana. Sifatga gap yo'q ona bolaga. Mana shunaqasidan ko'paytiraman deganlarga tiniq variant. Xo'p, vodiydan so'rashsa, xayrini qilib berasiz, xudo xohlasa. Qiziqqanlar bo'lsa bor, сразу shoshilib 5,5 million so'mga o'ta arzon. Mana hurmatli obunachilar, bemalol uyga borgandan keyin ham ko'rib qo'ydi, ko'ryapsiz. Любой odamga yoqadi qo'y. Narxi ham o'zi ham anaqa variantidan. Toza narsalar mana. Ona bolalar qiziqqanlarga. Xo'p, keyingi partiyalarimizga o'tamiz, kuzatib turinglar. Xo'p, hurmatli obunachilar, Kashtan elitning ishqibozlariga Hisorini mana 2 dona haqiqiy qo'y qilib oladigan varianti yirik narsalar. Mana qaranglar, yuzlarini, quloqlarini haqiqiy tiniq uzun variantni. Ko'z bilan ko'ringlar, qo'ylarni o'ta sifat, hamma tomoni kelgan jonivor mana 2 dona. Bir qo'radan chiqqan ikkovi. Mana разрез umuman osilmaydi. Haqiqiy oyog'ini uchiga simjun kashtan variantidan mana. Qo'ylar haqiqiy tiniq. Yoshlari qanaqa Jaloliddin bularni? Сразу realni ko'rsatib ketaylik. Bu yuzni qarang. Mana 4 tishga chiqyapti. Endi chiqyapti ekan 4 tishga jonivor. Bunisi ham. Baquvvat ekan haqiqiy. Mana 4 Mana. tishga chiqyapti. Endi bu hali 4 tishga to'liq chiqmabdi. Ikkovi ham bittadan tuqqan ekan. Mana jonivorlar sifatidan mana shunaqasiga ishqibozlar bo'lsa, bo'yiga nechi beramiz bularni? Nariginiki 85, buniki 82 chiqdi Nozir Ali. 85 ga 82, ha? Mana hurmatli obunachilar, bemalol hijolatchilik yer yo'q, ko'rib ham olaverasizlar mana. Kashtan ishqibozlariga ikkita zo'ridan qo'chqorni bunga zo'rini qo'shib bolani olib normalni qilib ko'paytirib deganlarga yirik qo'ylar, uzun qo'ylar mana ko'rib turibsizlar. Ammo Sifatga Nozir bular bo'g'oz qisirlar bilinman, chunki bir hafta o'tgan hafta chiqargan qo'chqorimni qo'shganman. Bir hafta yurdi, 10 kun yurdi shu qo'chqorim. Ha, yaxshi qo'chqorni qo'shib qo'ygansiz. Ha, endi masalan bularni bo'g'oz ya qisir. Ha, u tavakkal. Endi u hurmatli obunachilar, u buni bo'g'oz ham deyilmaydi, qisir ham deyilmaydi, chunki bilmagan narsani aytilmaydi. Mana qiziqqanlar bo'lsa, сразу qo'chqori borlarga qo'shib ham qo'yaverasizlar. Mana haqiqiy mana qaranglar, toza narsalar, hurmatli obunachilar. Ko'paytirib yuraman deganga mana ko'ryapsizlar, qo'ylar yirik, haqiqiy, toza narsa. Xo'p, yeb ichishi yaxshi-ya, Jaloliddin, xudo xohlasa. Mana bittasi yeb ham turib, bittasi makkani yerdan teriyapti jonivorlar. Jonivorlar o'ta chars. Odam pashti ushamaganda qo'ylar. Mana bu qaranglar. Anaqasi ishqibozlar sira tirs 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 bosib yuborasizlar. Narxichi Jaloliddin? Narxi bo'ladigan 4 million 500 ming so'mdan 9 million so'mga Toshkentga доставка qilib beraman. Voha taraflar kelishadi. Kelishilgan holda. Vodiyni ichiga xayriga ozmoz o'tib beraman. O'tib beradigan yerda bor, a? Ha, bor. Xudo xohlasa mana hurmatli obunachilar, sraz bosib yuboradigan yerda qo'ylar kunlar. Agar kelib ko'z bilan ko'raman sizlar ham yaxshi bo'ladi. Qo'ylar ko'zga вообще boshqacha ko'rinadi. Qo'ylar ko'zga. Mana qaranglar, sifati zo'r, lekin zoti bor narsalar, toza narsalar. Mana qaranglar. Ikkalasi ham bir xil qo'y, xudo Xo'p, xohlasa. bu so'nggi partiyamizmidi? Ha. Jaloliddin, bu so'nggi partiyamiz. Hurmatli obunachilar, qiziqqanlar bo'lsa bor, hammasi qo'ylar ko'rdilaring, zoti bor. Qaysi biri yoqqan bo'lsa, сразу aloqa ochib qo'yinglar. Shoshilib yuboradigan narxi ham arzon bo'ldi, ko'rdilaring. Mana quloqlarni qaranglar, haqiqiy qalin, uzun quloq, sifatan zo'r, gap yo'q. Xo'p. Videolarimizda xato kamchiliklar bo'lsa, oldindan uzr. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Hammalarning chorvalaringga Alloh baraka bersin. Hammani uyida mana shunaqa qo'ylardan bir qo'ra, ikki qo'ra, uch qo'ra bo'lib ketaversin. Xo'p, bizni kuzatishda davom etinglar, biz sizlarga chiqarishda davom etamiz.